Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tashabbusi bilan Namangan viloyatida xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktika tadbirlari o'tkazildi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hamda jinoyatchilik va huquqbuzarlik holatlarining oldini olish. Shuningdek, avtotransportlarning texnik holatini nazorat qilish, yo'l infratuzilmasi, haydovchilikka nomzodlarni tayyorlash, transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish, yo'l harakati qoidalari buzilishini aniqlash, noxush holatlarning oldini olish barobarida targ'ibot ishlarini tashkil etish. Namangan shahri va barcha tumanlarda, xususan qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga chegaradosh bo'lgan Yangi Qo'rg'on tumani Nanay qishlog'ida kuchaytirilgan tartibdagi reydlar o'tkazildi. Tadbir davomida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qo'pol turdagi qoidabuzarliklar, transport vositasini mast holda boshqarish, odam tashish, quvib o'tish qoidasini buzish, svetoforning taqlot chirog'ida harakatlanish, hujjatsiz transport vositasini boshqarish, qarama-qarshi yo'nalishga chiqish, ichki ishlar xodimiga bo'ysunmaslik, yuk tashish qoidasini buzish, tegishli ruxsatnomasiz transport vositasi oynalari tusini o'zgartirish va boshqa turdagi qoidabuzarliklar aniqlandi. Xavfsiz hudud profilaktik tadbir doirasida kunduzgi va tungi reydlar davomida jami 3772 ta qoidabuzarlik aniqlanib, 2229 ta transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Shuningdek, 46 km umum foydalanishdagi avtomobil yo'llari va shahar ko'chalari yoritildi hamda ikkita joylarda piyodalar harakatini tartibga soluvchi svetofor o'rnatildi. Viloyat hududidagi avtomobil yo'llarida ko'chma tarozi qurilmasi yordamida 83 ta yuk avtomobilining vazn parametrlari o'lchanib, me'yordan ortiq yuk ortgan 14 nafar haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. O'rganilgan ta'lim muassasalarida faoliyat ko'rsatayotgan 291 ta o'qituvchi hamda amaliy mashq ustalaridan instruktor yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimlari sinovdan o'tkazildi. Transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish yuzasidan viloyatdagi 53 ta avtomobillarga servis xizmat ko'rsatish hamda kuzov ta'mirlash ustaxonalari faoliyati o'rganib chiqildi. Ruxsatsiz ta'mirlanayotgan 13 ta transport vositasi aniqlanib, 6 ta qidiruv e'lon qilingan transport vositasi ushlandi. Jarayonlarda qator ta'lim maskanlarida piyoda va bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini oshirish maqsadida tushuntirish ishlari olib borildi.